Assalomu alaykum. Bahordan biri so'rashadi, shu atirguldan qanaqa qilib ko'chat qilib tayyorlasak bo'ladi deshadi. Hozir ayni paytda kuz oyi. Uning uchun biz mana gullagan atirgul olamiz, mana o'sgan, gul ochilgan, yana o'sgan, yana gul ochilgan. Bu pishun o'g'li hisoblanadi. Mana shunaqa guldan foydalanamiz. Bu gulni taxminan konteynerimizga mos qilib kesib olamiz razmerini. Mana ko'rasizmi? Buni qalamcha qilib qumga qadasa ham bo'ladi. Yoki men hozir boshqacha usulini ko'rsataman. Mana yana bitta xuddi shunaqa kesib olamiz. Gullarni baylanib tashlaymiz. O'zi bularni tikonini ham olgan yaxshi. Mana men hammasini tikonini olib qo'yganman. Mana qo'lqop bilan qalin qo'lqopda tikonlarni olib tashlaganman. Ishlashimizga qulay bo'ladi. Tikonli narsani yaxshi ko'rmayman, yomon ko'raman. Konteynerimizni tigi yopib olsa ham bo'laveradi. Qum solamiz. Qum sop turib, shu qumni endi yotqizib chiqamiz. Yerga tushib qolgan atirgullar ham nodalari o'sib chiqardi deb bizda. Shuning uchun shu usuldan foydalanishni ma'qul deb bildim. Mana yotqizib qo'yamiz. Bular mana bilan ham tikonini olib tashlaymiz. O'zi iloji bo'lsa karnivinga potirib olgan yaxshi. Lekin men shu karnivinsiz ham qilaveraman. O'xshaveradi, bo'laveradi mana. Karnivinga potirib olsangiz, ikki tarafini yaxshi bo'ladi. Xo'p. Endi ustidan yana qum sovaramiz. Bo'ldi. Suv yaxshilab sug'orib olamiz deb. Keyin qurishiga qarab turib suv berib turamiz. Mana. Suv purka bo'ldik. Ustini jaqqa yoqmasak ham nomiga yoqib qo'yamiz deb. Yoriqqini, issiqqini joyga qo'yib qo'yamiz. Bu ekildagi shu yoriq bilan issiq bo'lsa bo'ldi. Xudo xolisi o'sib chiqishni boshlaganda ko'rsatamiz. Mana atirgulli qalamchasini ham qumga ko'mganimizga taxminan 2 hafta bo'ldi. Mana o'sib chiqishni boshladi. Lekin bundan ko'ra eng zo'ri klassik usulda qilgan yaxshi. Mana nuda bo'lsa, shu ko'rsatganimizdek taxminan 10-15 sm qilib kesib olinadi. Xuddi limonni ko'chatini taylagandagi taylaymiz. Endi bunda bu usulda nimasi yaxshi? Bayla fotosintezda qatnashadi. Buni karnivinga botirib qadab qo'yganimizda bu ishlaganini hisobiga tezroq avj oladi. Mana mana shu joylardan, kurtaklardan chiqarib o'sishni boshlaydi. Hozir endi bu yerda ham o'sib chiqishni boshlaganda yana ko'rsatamiz-u. Avji barcha sekinroq-da. Mana 2 hafta oldim. Mana mash maymunjonni eng qop ketgan mayda chudi nodalarini qumga ko'ngim kelmay, mana shunaqa qalamcha qilib qadab qo'ygan edim. Mana hammasida uyg'ani, mana hammasida o'sib chiqishni boshlagan, mana hammasi o'sib chiqyapti, mana. Ko'rsanglar bo'ladi. Lekin hali ildiz yo'q bularning ham. No fotosintez jarayoni yaxshi yaxshi bo'yotganini hisobiga, fotosintez yaxshi bo'yotganini hisobiga ularda uyg'onib harakati yaxshi-da. Hamma narsasi me'yordaligi bilim turibdi shunda. Hademi bu qumga ko'mganimizdan ko'ra tezroq bo'ladi. Xullas imkoni bo'lsa chuqur konteynerli bo'lsa qalamchalarni qadinglar, ustidan yana yop qo'yirasizlar qopqog'ini. Endi men sayoz idishim bo'lgan uchun qalamchasini yotqizib qo'ygan edim. Hademi bu yerda ham chiqqanda keyin ko'rsataman, kesib-kesib olsa bo'ladi ko'chatlarni. Hademi yo'g'anib qoladi. Ikkinchi, keyin chiroydan bahramon bo'lasizlar. Bahorga ko'chatingiz tayyor bo'ladi, atirgulli ko'chat.